Assalomu alaykum barchaga. Bugungi yangi vlogimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan juda ham ajoyib, boshqa vloglardan juda ham farqli bo'lgan holda juda ham bitta vlog qilamiz. Bu vlogimizning nomi pishiriq pishiramiz. Bugun sizlar bilan ajoyib bitta pishiriq bo'ladi. Bu pishirig'imiz nomi keks. O'z qo'llarim bilan pishiraman. Ko'rib, kuzatib, baho berasizlar. Vlogni oxirigacha davomigacha ko'rib boringlar. Qani ketdi unda biz pishirig'imizni boshladik. Buning uchun bizga kerak bo'ladi un, chayni soda, keyin shakar, qatiq, tuxum va ichiga magiz solamiz. Keyin margarin kerak bo'ladi va razili xetr bilan birga vanilin kerak bo'ladi. Mana shulardan iborat. Birinchi olamiz margarinimizni, tovoqqa solamiz. Mana birinchi tovoqqa solamiz. Keyin buni ketidan shakar, shakar kerak bo'ladi, shakar olinglar. Keyin shakar ham solamiz. Mana shakar olib, keyin bizga yana kerak bo'ladigan narsa bu apparat. Mana shu apparatni pishira olamiz. Ko'rganingizdek, mana shu apparatni birinchi bilan ikkinchisini aralashtira olamiz. Ketdi boshladik. Mana biz hozir margarin bilan birga shakar aralashtirib oldik mikserda. Endi bo'lsa bunga 3 tuxum solamiz. Turganingizda mana hozir bitta-bittadan solamiz tuxumni. Bitta-bitta solib mikserda yaxshi aralashtira olamiz. Mana hozir 3 tuxum soldik. Hozir endi bularni ham birga yaxshilab aralashtira olamiz. Mana bularni hozir birga aralashtirib oldik. Endi bular bilan birga hozir biz qatiq solamiz. Qatiq, endi chayni soda solamiz. Mana bir qoshiq chayni soda soldi. Endi ketidan un solamiz. Endi razli xlitr bilan birga vanilin solamiz. Ağımızı zorunda ki. Üçüncü boy ağımızı zorunda. Kelle. Et miysene? Bu et hakikaten böyle mi? Evet. Burayı yerleştirdim. Şimdi yani mikserimizde devam etmemiz yerleştirişi. Endi mana ketidan bilan tayyorlab, hammasini solib aralashtirib bo'ldik. Ketidan endi magiz solamiz, magizda qoshiqni solamiz. Chunki nimaga desiz, mikser magizda adashmasa hamcha parcha-parcha qorishi mumkin. Shuning uchun magizni qoshiqda aralashtirib ozgina keyin oz davomini ko'rasiz deket. Bizga kerak bo'ladi endi bunga solish uchun qolp kerak bo'ladi. Hozir biz qolpini olamiz. Mana qolpi.
بخال که اینده بونو سال همست اولا بار بخال پاگه اینستن که بزن که شل پلیات ده بخال پاگه اینستن که دخوب که دیو چش بسه بولده خواست قلب که بزه اینده چیت لرگه یخ سرال همست سبب اینده مگه چیز چونکه پشکندن که ما اطراف لرده یابش پالشو مکنده چونکه بزه یابشتر منسته بزه آز من یان لرگه آز سیر آم مرگنی من مدر بسه هنش یان لرگه سر پوشیز کری آز بسه شو ایش خلاوز qolpimizni yog'lab oldik. Endi bu yog'langan qolipga hozir biz tayyorlab qo'ygan masalligimizni endi bu qolipga solamiz. Mana hozir masalliqlarni qolip ichiga solib bo'ldik. Endi bo'lsa buni duxobga solamiz. Avvalambor duxobkani birinchi navbatda yaxshilab isitib olinglar, chunki issiq duxobkaga solamiz. Endi hozir bo'lsa duxobga solishni boshladik. Mana endi hozir duxobkaga tayyor bo'lgan masalamizni keksimiz soldi. Endi hozir biz 30 daqiqa, ya'ni yarim soat kutamiz. Yarim soatdan keyin tayyor bo'lishi kutilmoqda. Qanunda davom etamiz. Mana qilgan keksimiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, juda ham ajoyib qop-qora bo'ldi. Lekin menimcha kuyib ketmadi deb o'ylayman. Kuygan bo'lsa, sal kuygandir, lekin ancha kuyib ketdi deb o'ylayman. Hozir mana chura olamiz. Ketdi bir, ikki, uch. Sata ko'raq. Vay be. Wow. Mana ko'rganingizdek, ajoyib keks bo'ldi. Endi bu keksimizni og'zi kesamiz. Qani. Menimcha yaxshi chiqdi deb ko'tara olayman. Yashil turursin, ketdi. Bir, ikki, uch. Juda ham yumshoq bo'lgan. Qo'limdan dard ko'rmasin. Voy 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 voy. Dard ko'rmasin. Ko'rib turgan edi. Ajoyib magazdagi boyitilgan. Juda ham ajoyib bo'lgan ko'rib turibsizlar. Vachach. Mabur marke. Ma'zan kesamiz. Juda ham qayno. Voy voy voy. Shuram ketdi. Ko'rasizlar atrofi magazdagi bor ko'rib turibsizlar, joy-joyida tushgan magazlari. Lekin avtar azgina qorayigan demasi, atlar qorayibdi, lekin ichi dahshat yumshoq ko'rib turibsizlar. Buni qarilan bemoyida tish bo'lsa ham bo'lmasa ham bu mana shu so'li bezlari orqali mana shu so'lini o'zidan erib oshqozonga tushib hazm bo'lib ketadigan, ya'ni yengil taom. Yengil pishiriq, og'ir ham jonli pishirig'i bu. Endi bu pishig'i birga yeymiz. Voy voy, bu asal bo'lgan. Qani og'ir ham jonli qo'ldan bugun pishirig'imiz ketdi. 1 2 3 do'stlar. Juda mazali, kamchiligi yo'q. Magazlari joy-joyiga tushgan. Ya'ni ichi-pichi demas ekan, faqatgina ustiga chiqib qopti magazlari. Yaxshi, mazali bo'ladi esa. Gapirib ekan. Javob ayniqsa. Sizga ham qilib beraman. Kommentariyga yozsanglar. Kanalga obuna bo'lsanglar, like bossinglar. Sizda ham ajoyib keks qilaman. Mazza qilib istaman qo'limdan. Faqat bir marta bitta bo'ladi bu keks. Bo'lganlarda mana shulardan iborat Jo'g'a Hamjonov kanaliga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, hali naq turib sizlar obuna bo'lvoringlar. Keyin agar obuna bo'lmagan bo'lsanglar, agar obuna bo'lishni bilmasanglar, yoningizdagi atrofingizdagi yoki bu kimdan so'ranglar, Jo'g'a Hamjonov kanaliga qanaqa obuna bo'ladi desanglar,
barcha barcha ya'ni 21 asrdamiz barcha odamlar biladi yoni sizga hech bo'lmaganda bitta odam biladi ana o'shangacha kanalingizga mani kanalimga obuna bo'lib qoladi shunaqa barcha barchalarga kattakon rahmat tomosha qilganingiz uchun albatta bundan ham yaxshi yaxshi vloglarni kutib qolinglar bu boshlanishi emas yoki oxiri emas yoki o'rtasi emas hali bundan ham yaxshi hali johir ochilmagan qanallari mana endi sekin sekin ochilishni boshlaydi buni ko'rib turganlarda kekis birinchi marta qildim hali bunaqa kekis qilmaganman ovqat qilganman lekin hali bunaqa pishiriqli qilib ko'rmaganman erkak kishiga qunag'am oz deganda Abdurahmon gaplarini eslab yodga olib o'tamiz shuning uchun sizlar ham agar ответ qilmoqchi bo'lsanglar mana shunaqa pirog qilib yoki nimadir qilib ответ qilaveringlar manga farqi yo'q bizga bundan keyin ham yaxshi yaxshi agar kerak bo'lsa yaxshi pirogni ham pishiramiz boshqa ko'chada vlog ham qilamiz boshqa nima kerak bo'lsa hammasini Johir Hamidjonov kanalida ko'rib kuzatib boringlar Johir Hamidjonov doimo sizlar bilan birga doimo Johir kanalida obuna bo'lib qolinglar keyingi vloglarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar